Muazzin azan aytib bo'lgach, jami imomining oldiga bir devona sifat yigit keldi-da, "Hazrat, maylimi? Sizlar bilan birgalikda ibodat qilsam," dedi. Imomning bu devonani xafa qilgisi kelmadi. Rozilik berdi. "Faqat namozxonlarga xalaqit bermagin o'g'lim, burchakroqda ibodat qila qol," dedi. Devona sifat yigit qisinibgina bir burchakka borib o'tirib, jamiga yig'ilayotgan odamlarni diqqat bilan kuzata boshladi. Namozxonlarga oldiniga havas bilan tikilayotgan yigitning abzoyi birdan o'zgara bordi. Endi u har bir kishiga ko'zlarini katta-katta ochib, hayratlanib qarar. Nigohlarida goh achinish, goh qiziqish, goh alam zohir edi. Oxiri ortiga sarla-sarla jamiidan chiqib ketdi. Namoz boshlangan vaqtda esa yelkasida bir bog' o'tin bilan halloslab qaytib keldi. Turtinib, surtinib bir burchakka o'tdi-da namoz boshladi. Har sajdaga borganida yelkasidagi o'tinlar taraqlab tushar. Namozxonlarni rohatsiz etar. Atrofda bezovtalik boshlangan edi. Namoz tugadi. Jamiidagilar g'alag'ovur qilib, bir telbani jamiga kiritgani uchun imomdan norozi bo'ldilar. Imom nima gapligini tushuna olmay, ko'zlarini javdiratib turgan devona sifat yigitning oldiga kelib, sokinlik bilan tanbih berdi. "Meni uyaltirding-ku, o'g'lim. Jamiga o'tin orqalab kelganing nimasi? Bu yer Allohning uyi. Bunda odobsizlik qilish mumkin emas." Yigit uyatdan qizarib ketdi. Ko'zlaridan alam yoshlari quyildi. Yelkasidagi o'tinlarni yerga taraqlatib tashlarkan, "Axir, men sizlarga o'xshamoqchi bo'ldim. Jamiga faqat ibodat uchun kiriladi deb o'ylar edim. Ammo hamma yelkasida yuk bilan kirdi. Hech kim ibodat qilmadi. Yelkasidagi yuki bilan ovora bo'ldi," dedi. Va atrofdagilarning "Astag'firulloh, yo Xudo, o'zing asra. Bu jinniga jamiida nima bor edi?" deya g'alag'ovur ko'targaniga parvo qilmay, odamlarni birma-bir qo'li bilan ko'rsata boshladi. "Mana ishonmasangiz, o'zingiz qarang. Mana bu odamning yelkasida bir qari kampir mingashib o'tiribdi. Mana bu odamning yelkasida tovuqlar bor. Bunisi yelkasiga chiroyli bir juvonni o'tkazib olgan. Mana bu odamning yelkasidagi go'dak tinmay chinqirib yig'ladi. Bu odam go'dakni ovutish bilan ovora bo'ldi. Ibodat qilmadi. Tabiiyki, odamlar u ko'rsatganlarini ko'ra olmadilar. Jumladan imom ham ayrimlari xoholab kula boshlashdi. Ammo yigit qo'li bilan ko'rsatgan odamlarning ranglari quv o'chib, tillari lol, o'sal bir alfozga tushdilar. Ulardan biri sal o'ziga kelib, imomning quloqiga nimadir dedi. Imom oldiniga "Yo'g'i, rostdanmi?" dedi hayratlanib. Va biroz o'ylanib turgach, sekin yigitning oldiga yaqinlashib so'radi. "Aytchi o'g'lim, mening yelkamda ham biror yuk bormi?" Yigit imomdan ko'zlarini olib qochdi va juratsizgina, "Albatta. Siz ham ibodat qilmadingiz. Yelkangizga semiz bir qo'y mingashib turibdi. U bilan ovora bo'ldingiz," dedi. Yigitga diqqat bilan tikilib turgan imom bu gapdan so'ng qo'llarini ko'tarib faryod urdi. "Hayhot, u to'g'ri gapiryapti. To'g'ri gapiryapti. Yo Alloh, bu gumrohlarni o'zing af et. Jamiida to's topalon boshlandi. Odamlar qo'llarini silkitib bir-birlarga nimalarnidir turishar. Kimdir silkinib, unsiz yig'lar. Kimdir boshini chaqinganlab o'tirar. Imom esa cho'kanlab qolgan, tilimsiz "O'zing kechir, o'zing kechir" der edi. Ma'lum bo'lishicha, o'sha kuni imomning qurbonlikka atab boqayotgan qo'yi
kasallanib qolgan bo'lib, imom jamiida ham shuning tashvishi bilan band bo'lgan. Hatto namoz vaqtida ham borgunimcha harom olib qolsa-chi degan tashvishli xayoldan qutula olmagan edi. Yelkasiga qari kampir mingashib turgan kishining onasi betob edi va u hozir kamharchman. Onam bandachilik qilib qolsalar, marosimlarni qanday o'tkazaman degan tashvishda edi. Yelkasida tovuq ko'targan odam tovuq olish uchun bozorga ketayotgan bo'lib, yo'l-yo'lakay ibodat uchun jamiyaga kirgan. Lekin fikri xayoli tovuq bozorida edi. Yelkasiga chiroyli bir juvonni o'tkazib olgan yigit yashirin ma'shuqasining misoliga shoshlar. Yo'lda uchrab qolgan amakisining istovi bilangina jamiyaga kirgan edi.